o'g'irlik jinoyat bo'lib qadimda bunaqa ish uchun odamlarning barmoqlari kesilgan ekan ayni paytda ham bu turdagi qonunbuzarliklar ortidan yiliga minglab insonlar panjara ortiga yo'l oladi oson daromad topishni ko'zlab o'zganing peshona teriga chang solayotgan kimsalar aslida tubanlikka yuz tutgan deyish mumkin samarqand tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan navbatdagi jinoyat fosh etildi ikki ming yigirma birinchi yil sakkizinchi noyabrdan to'qqizinchi noyabrga o'tar kechasi samarqand tumani yuqori turkman mahallasida joylashgan samina farm en ro mchja o'g'ilik jinoyati sodir etildi mazkur holat yuzasidan samarqand tumani ichki ishlar jinoyat qidiruv bo'limi tomonidan tezkor guruh tuzilib olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida ushbu holatda o'g'irlik jinoyatini ya'ni ismli fuqaro tomonidan sodir etilganligi aniqlandi eng qizig'i tadbirkorning <laughs> aytishicha pulni rahbarning xonasida ochiqlikda turganini hamma ishchilar bilgan 70 million pul o'g'irlandi shu yuzidan ichki ishlarga murojaat qilib bir oy ichida topishib berdi moshina olamiz degan yig'ib turayotgan pulimizni shu o'zimizni korxonada ishlayotgan ishchimiz o'g'irlabdi ekan yigirma besh yoshda allaqachon o'g'ri degan tamg'ani olgan yigit afsusda biroq endi pushaymonlikning şey o'zi kamlik qiladi navbatda esa javobgarlik bor shu o'zim ishlagan ishxonamga spirtli ichimliklar oqibatida ichib o'g'irlikka kirdim ani qancha miqdorda bo'lmaganda ham shu o'sha kasalligini bilganim sababli o'g'irilikka tushgandim undan o'g'irlik qilib uyimga ketdim va oz muddat o'tgan sababli keyin ichki ishlar xodimi bilib meni olib kelishdi boshqalarga ham mana shunday ish qilmaslikka maslahat beraman bu noto'g'ri yo'l to'rt million so'mga yaqin oylikka hozirgi kunda ko'pchilikning havasi keladi ammo nafs kalitini unutgan yigit uchun bu mablag' ham yetarli bo'lmagan natijada qing'ir ishi uchun javob beradi mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi modda ikkinchi qismi b g bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda tun qorong'usida o'g'irlangan pul miqdori ma'lum biroq gumonlanuvchining uyida ota onasi farzandlari sog'inchi hamda ko'z yoshlarining narxi yo'q ularning iztirobini hech nima bilan o'lchab bo'lmaydi afsuski bu kun chingiz norqulov jahongir hikmatov samarqand